Davamlıq toy turmuşda məğlub bolsanız yoki muhabbət turmuşda məğlub bolsanız, bu filmni çoxqum bir qitim ko'rib chiqing. Nima uchun davomli yaqinchilik munosabatida siz tuvan o'ringa chiqib qolasiz? Mana bu Yuvan Doshi degan film misolingizning javobini cho'qim sizga berdi. Nurg'un qizlar o'zininki shu muhabbat turmushida o'zini o'zi bir xo'rlash psixikasi ichiga cho'mib qoldi-ku. Buni nurg'un qizlar o'zimi bilmay o'tib ketadi. Bu filmni sizlarga so'zlab bermasam, haqiqatan sizlarga yuz kelamay qolman. Filmdagi baş personaj qiz Carrie, ya'ni baş personaj o'g'il Mr. Tokolan ikkisi muhabbatlashadi. Shu kuni bu qiz o'g'il do'stiga mundaq deydi: "Menimcha biz yozliq sayohatni bir oyga berib kelishga o'rlashtirsak qanday?" deydi. Lekin o'g'il do'sti yaqinda Parijga berib kelishim mumkin deb javob qaytardi. Buni anglagan bu qiz so'raydi-da: "Siz Parijga komandirovkaga boramsiz yoki xizmatingizni o'sha yerga o'tkazamsiz?" deydi. Shuning bilan bu bola "Men hozir komandirovkaga chiqamdim yoki xizmatim shu yerga o'tkazamdim, aniq bilmayman" deb javob berdi. Bu gapni anglab bu qizning shuni ochiq gap qoldi. "Men so'ramagan bo'lsam, siz menga demabdingiz" desa, bu bola "Men o'ylashimdim, men u yerda 1 yil turib qolamdim, 2 yil turib qolamdim, bu aniq emas" deydi. Bu gapni anglab bu qizning ochiq keldi. Bu ikkisining parangi shu yerda bir to'xtaydi. Bola "Men komandirovkadan qaytib kelgandan keyin bu gaplarni deyishaylik" deb komandirovka ketadi. Atsi bu qiz o'zining yaqin do'stlari bilan ko'rishga chiqqan vaqtida ochiq bilan mush ishlarni deydi-da. Mushunda qarorlarni chiqarguncha mening qanday o'ylaydiganimni o'ylashmabdi. Meni qat'iy o'ylamaydi ekan, mening qanday o'ylashim bilan kori yo'q-ga deydi. Shundan bilan bir do'sti: "Adash, o'g'on bol deganning hammasi o'shda arlarning hammasi avval o'zini o'ylaydi, anandan keyin o'zining ishini o'ylaydi. Biz qizlarga o'xshamaydi. Biz qizlar avval biz deb turib bunday o'ylaymiz, anandan keyin o'zimizni o'ylaymiz. Arlarning hammasi o'shda" deydi. Bu gapni anglab bu qizlarning ochig'i kelib, kechda bu bolaga telefon qildi. O'g'il do'sti telefon olgandan keyin: "Siz mushunda qarorlarni chiqarishdan avval meni azroq o'ylab qo'ymabsiz. Mening qanday his tuyg'uda bo'lishim bilan bu qaringiz yo'q-ga. Siz bek mas'uliyatsiz, askarkansiz. Men o'ylab baxsam, siz eng tayin shaxsiyat ekansiz" deb qo'shaydi. "Arlar hammanglar mushta ekansizlar" degandek so'zlarni anglab olgandan keyin o'g'il do'sti telefonni ilib: to'g'ri, men dal oshda kishi, to'g'ri deysiz, qat'iy xato emas. Men hozir ishlab berib ketib uyqusi kelib ketgan kishi, shundoq men shaxsiyatchi. Unda bo'lsa, hozir bu kishi uxlamoqchi. Xayr, xo'sh" deb telefonni pisitdi. Mana bu qiz kecha o'ylashib, atsi bir xil o'zining qilgan ishlariga pushaymon qilib qolganda, pushaymon qilib, "Hey, men sen o'shirvatdimmi, qanday?" deb o'ylab, yana do'stlari bilan ko'rishgan vaqtida do'stlari aytganda: "Men uning qiz do'sti bo'lishibdim bilan, men uni qo'llashim kerak. Men qo'llamasam uni kim qo'llaydi? Agar u xizmatini Parijga yo'tkab ketgan taqdirda men uning qiz do'sti bo'lish suhbatim bilan uni yo'qlab qolsam bo'ladi-ku. Men qiz do'sti bo'lgandan keyin men mushunchalar ishlarni qila olmayman. Mana bu ikkimizning muhabbatlashishining ma'nosi emasmi?" deb o'zini o'zi qoyil qildi. Oxirida qalbi ozroq tinchlanib qoldi ekanda. O'g'il do'sti qaytib kelgan keyin bu qiz chiroyli yasinib, yeydigan tomoqlarni ilib o'g'il do'stining ko'yiga borib ketgan. Ola u o'g'il do'sti deydi-ki: "Men oldin qaytim sal oshirib yetib qopdim. Men o'ylab baxsam, men sizning qiz do'stingiz bo'lish suhbatim bilan sizni qo'llashim kerak. Agar siz Parijga borsangiz, men shu yerga ko'chib berib siz bilan bilan tursam bo'ladi-ku" deydi. Bu gapni anglab olgandan keyin o'g'il do'sti: "Siz men uchun Parijga boramsiz yoki o'zingiz uchunmi?" deb so'raydi. "Men sizning har bir qarorlarni chiqargan vaqtida, har bir qaroringizning o'zingiz uchun bo'lishini umid qilaman. Hargiz men uchun emas" desa, bu qizlarning shu yerda nervisi tegdi ekanda bu gap. Shuni olam shu yerda bir narsalarni aytib urishib ketdi ekan. "Oxiri bildim, siz meni azaldan yaxshi ko'rib boqmabsiz" deydi ekan. "Siz nima uchun menga bunday ziyonkashlik qilsiz?" deb savollarni so'rayotgan o'g'il do'sti turib ketib, bunday deb javob bergan: "Mening oshimda yomon odatimni o'zgartirmaydigan qilqim bor ekan" deydi ekan. Niyatda bu gap bu balningki chin ko'nglidan chiqarib degan gap ekan. Bu balning rost deymizmi, shunda yomon odati bor ekanda, azaldan bir masalalardan o'zini olib qochadigan. Bu o'zgartirmayotganimi rost gap. Mana bu qiz bu gapni anglab, yig'lab chiqdi ekanda bu yerdan. Yo'lda menga yig'lab o'ylashir ekan. Filmni ko'rib necha kelganda ko'nglim bir xil yerim bo'lib qoldi-ku. Bu qizal bir tarafdan yig'lag'ach, bir tarafdan tuyuqsiz qillis uyg'onib qoldi ekan. Men mush munosabatda o'zimni o'zim xorlab ketdim-a. U meni yo umabdi, yo tillamabdi, yo meni bir ayib bog'lab qo'ymabdi. Men o'zimni o'zim mush munosabatga, mushunda ko'ngilsizlikka o'zimni bog'lab olib, anoninki o'zim xorlab ketibdim-a. Men nima uchun o'zimni bunday xorlayman deb o'ylab qoldi bu qiz. Shu kuni kechda bu bola yana o'zining qilgan qilmishiga pushaymon qilib, bu qizdan kechirim so'rag'ili keldi ekan. Shundan bilan bu ishga yana yorishib qoladi ekan. Bundan keyin bu bola bu qizga aytgan: "Biz birlikda Parijga boraylik" deydi ekan. Shundan bu qiz bu bola qarab turib: "Men Parijga bormayman, siz o'zingiz bering" deydi ekan. "Mening endi o'zimni qo'yayotganim bor. Mening endi o'zim yana bunday xorlaydigan munosabat ichiga qat'iy tushkim yo'q. Siz xohlasangiz bering, xohlasangiz qiling. Men endi hargiz o'zimni bunday xorlig'im yo'q" deydi ekan. Shundan bu qizalning kollisidan to'liq o'tdi ekan bu ish. Dal mishada bu qizni qanday ilgarilash oldi desanglar, u o'zini qo'yitishni o'rgandi. Do'stlar, sizlarning ichinglardimi bu hissiyot masalasida o'zini xorlash bir munosabatiga kirib qolganlarmi? O'zinglarmi bilmagan asosda. Lekin o'zimizda bo'lmasmi, atrofimizdagi 10 odamning ichida 5 do'stimiz mush xil
azob oqibatdan chiqamayotgan bo'lishi mumkin. Ammo odamlar azob oqibatni o'zi paydo qildi. Shundaqla shu azob oqibatdan o'zi chiqolmaydi. Filmdagi mushqizmo Yilayshin Ranga, ya'ni boshqalarga yo'llanilish xarakterdagi tashvishlanish masalasi va odam desak bo'ldi. O'g'lisining azroqla berib qo'ygan bexatarlik tuyg'usidan olamga qo'shib ketadigan, azroqla o'zgarishidan shuncha qo'rqib ketadigan, tashvishlanadigan degandek. Masalan, bugun kechda siz ishdan tushganda men sizni og'il baray desa, shunchalik qo'shib ketadi. Agar atisi ishdan tushganda o'g'lisi uni og'il kelmasa, balkim uni cheksiz azoblarga tushib qolishi mumkin. Dal shunda bexatarlik tuyg'usi kamchil bo'lgan nurg'un odamlarda dal mushkul yo'llanilish psixikasi og'ir bo'lganlikdan u xuddi bir cho'nqur hanga o'xshash to'ldirvoqlik bo'lmaydigan bexatar kamchilligini keltirib chiqarib odamlarda boshqalarga osonla yo'llanib oladigan mushkul holatni shakllantirib qo'ydi. Bu xil yo'llanilish ancha daxiriy qarshi tarafni og'dirib qo'ydi. Shuning bilan asli yaxshi ko'rishadigan ikki odamning nihoyat tezla ayrilib ketishiga sabab bo'ldi. Filmdami osh qiz men Parijga bormoqchi degan yerdan boshlab tashvishlanish cho'ngan. Bu qizlarniki ro'y kayfiyati eng beshida tashvishlandi, ochiqlanib bo'lib, kayfiyatini turaqlashtirib bo'lib, yana ochiqlandi degandek xuddi bir tog' poyezd o'tagandek chiqib tushib o'zim qattiq beyaram bo'lgan. Amaliyotda bu qizlar nimaga erishmoqchi deganda shu iniq bo'lmagan munosabatni tutib turish orqali yoki shu xil tutib turgan chog'dagi his tuyg'u orqali o'zidagi shu bexatar kamchilligini to'liqlamoqchi. Eng chatoq yeri bo'lsa, boshqalardan talab qilish bilan bir vaqtida o'zini tan xo'rlab mengotadi. Bu bak qo'rqinchli. Shuning uchun undan qanday qutulma degan vaqtida birinchidan oshqil o'zini aqlitish xarakterdagi odamlardan o'zimizni aqlitishimiz kerak. Huy beshing ringa deb qo'yamiz. Ashta odamlardan cho'qim o'zimizni aqlitishimiz kerak. Bunda odamlar qanday shakllanib qolgan deganda kichik vaqtida oilasininki cho'nqur bo'lgan mehr muhabbatiga erishamagan qolmasdan bara uning qalbida men muhabbatga loyiq emas deydigan bir xil qarashni shakllantirib qo'yganlikdan uningki shu xil his tuyg'usi uning o'zini qo'g'dash holatiga o'tib qolgan. Shunda u bara cho'ng bo'lgandan keyinmi nurg'un vaqtlarda erlar chiqib ko'riladi. Nurg'un vaqtlarda qarshi tarafdan qochadigan, birdam yaxshi ma'mul qiladigan, birdam yomon ma'mul qiladigan, bugun shunda yaxshi atis qilsa, shunda yo'qlar bo'lib ketadigan ikki xil mijozga odamga aylanib qolgan. Masala yo'liqqan vaqtida masalani hal qilishni emas, shu masalani tashlab qo'yiblar, o'zini aqlitishga ko'nib ketgan. Filiq qisqushbaqa o'xshaydi-ku, qisqushbaqaga o'xshash. Siz yaqin kelsangiz qochadi, jiroq kelsangiz sizni qo'g'laydi. Bu xil munosabatda bek uzun turib ketsangiz, balkim sizni bek tezlik saron qilib qo'yish mumkin. Filmdagi osh qizmi shu bir hafta vaqt ichida toz qoldi, saron bo'lib qoldi. Ikkinchi muhim ish bo'lsa, o'zingizni kuzatishni bilishingiz kerak. Masalan, siz shu munosabat ichida rohatchilik his qilolmasangiz, o'zingiz beyaram bo'lsangiz, cho'qim menda qizilchiroq yandi, to'xta, men munosabatni davomlashtirsam bo'lmaydi ekan. To'xta, o'zing to'xtat deb o'zingizni to'xtatib olishni bilishingiz kerak. Hargizmi o'zingizning quyrug'ini o'zingiz qo'g'lab, piqra olsangiz bo'lmaydi. Bu vaqtida to'xtashingiz, o'zingizni bilishingiz, kuzatishingiz, o'zingizni o'sib yetildirishingiz, shundaqla shu xil munosabatda o'zingizni bog'lab olgan bo'lsangiz, qo'yishni cho'qim bilishingiz kerak. Har bir muhabbatlashishning ishki yadrosi o'zi bilan muhabbatlashish. Har qanday yaqinchilik munosabatida yuz bergan masala bo'lsa, men bilan o'rtoqlashing.